Assalomu alaykum bo'lg'usi onajonlar. Homiladorlik har bir ayol hayotidagi ajoyib va takrorlanmas tuyg'udir. Bo'lajak ona 9 oy davomida chaqaloq dunyoga kelishini orzu ko'p kutadi. Ushbu davr mobaynida ayol organizmida nimalar sodir bo'lishi, homila qanday rivojlanishi va ayol nimalarni sezishini sizga batafsil tushuntirib o'tamiz. Bo'lajak ona organizmiga turli xil zaharlar tushishining oldini olishi zarur. Ya'ni, homiladorlikning birinchi haftalarida tamaki va alkogoldan voz keching. Chunki tamaki va alkogol mahsulotlari nafaqat o'zingizga, balki homilangizga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Qorin bo'shlig'idagi organlarni rentgen, uzin nurlardan saqlang. Faqatgina o'ta zarur bo'lgan hollarda borishingiz tavsiya qilinadi. Stressli vaziyatlardan uzoqroq yuring. Bo'lg'usi onaning sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Barcha muammolaringizni farzandingizni o'ylagan holda ohistalik yo'l bilan hal etishga harakat qiling. Sovuq kunda ilik kiyinib, o'zingizni shamollashdan va isitmani ko'taradigan har xil kasalliklardan asrang. Bu homiladorlikning ilk haftalarida o'ta muhimdir. Immunitetingizni oshiring. Organizmingizga kerakli bo'lgan vitaminlarni qabul qiling. Homilador ayol to'g'ri ovqatlanishiga katta e'tibor qaratishi lozim. Menyungizda doimo sabzavotlar, mevalar, boshqa o'simliklar va sut mahsulotlari bo'lishi shart. Vitaminlarga, ayniqsa foliyaga kislota, yodga boy oziq-ovqatlarni iste'mol qiling. Toza havoda ko'proq sayr qiling. Vaqt, murg'ak jonzot va saodatmand oila qurish har bir insonning orzusidir. Homiladorlik testida ko'rinish bergan ikkinchi chiziqcha esa yangi hayotning tug'ilishi sari ilk qadamdir. Aziz onajonlar, bizning kanalga obuna bo'ling va o'zingizni qiziqtirgan kerakli savollarni bizga yozib qoldiring. Biz albatta javob topishga harakat qilamiz.